Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Ko'rib turibsizlar, mashinamiz Komfort, Skoda Octavia, Kia Optima. Reyslarimiz har kuni bo'ladi. Без посредник, o'zimiz водитель imiz, adresdan adresga kelishilgan narxlarda olib borib qo'yamiz. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Платный дорога dan yuramiz. Dokumentlar yo'q bo'lsa ham bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, eson omon adresdan adresga chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Mashinamiz ichki holatlari a'lo darajada keng, to'rtta odam qisilmasdan borib keladi bemalol. Ko'rib turibsizlar, mashinamiz Komfort. Orqa o'rindiq зарядка qo'ygani joylari bor. Kia Optima, Skoda Octavia, bu mashinamiz ham bir xil Komfort mashinalar, orqa o'rindiq зарядка qo'ygani joylari bor. Без посредник, o'zimiz водитель imiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Skoda Octavia, Kia Optima, Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.